Atigi 1100 dollarga mana shu xonadonimiz to'liq tunkafon qilib berildi. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Kamina, har doimgidek usta Muhammad Yusuf. Qadrdonlar, navbatdagi tunkafon xizmatimizni Andijon viloyati Oltinko'l tumani Aysha xonimda, xudo xohlasa, mana shunaqa chiroyli xizmatimizni yakuniga yetkazib berdik. Eng qizig'i, mana shu xonadonimiz ko'cha shapka, ichkari shapka, darvoza xonalariga o'zimizni скромный tunkafonimizdan qilganmiz. 1100 dollarga mana shu xonadonimizni to'liq holatda bitkazib berdik. Kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol quyida raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. O'ta ham скромный fason bo'lgan. Oshiqcha mablag' ham ketmagan, oshiqcha tunuka ham ketmagan, qadrdonlar. Ko'ringlar, agar sizlarga ham ishimiz ma'qul kelsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi, qadrdonlar. Eslatib o'tamiz, bir kvadrat tunukamizni 135 ming so'mdan bu xonadonimizga qilib berganmiz. Рейка, саморез, usta xizmatlari barchasi shu summani ichida bo'ladi. Xo'p, do'stlar, bu videoda uyga tunukafon qilgizmoqchi bo'lib yurgan yaqin, qadrdon do'stlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Hammangga rahmat. Faqat bir narsani e'tiborga olib qo'yasizlar: ishlatilgan materialning kvadratiga pul olinadi, joyning kvadratiga emas. Sababi joyingiz tekis holatda bo'lsa, tunuka bukiladi, qayriladi, ustma ust qatiriladi. Shuni hisobiga ko'proq material ketadi. Hammalaringga rahmat, qadrdonlar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.